bizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmagan. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz bo'zi mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Habib akamni 60 yoshlari tavallud ayyomlar bilan, turmush o'rtoqlari Ma'rifat opamni ham 60 yoshlari bilan tabriklaymiz. Yubiley muchallar bilan birgalikda. O'g'illari Karim akam, kelinlar Zuhra opam bilan, qizlar Manzura opam Izroildan, shu yerdan Mahfiza opam, Shahzoda opam nomlaridan barcha kelinlar va ikki nafar kuyovlar Ilhom akamlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli quyoshlik tashrifchilari, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday bo'lgan faizli koshonda bo'lib turganimizdan, video ko'rishganimizdan viloyat muhtaramiz albatta va hurmatli ehtiromlar. Bugun kechamizning haqiqiy sababchilari bo'lgan Habib akamlarni qo'yibsa Ma'rifat onamlarni davriga taklif qiladim. Shu yerda bo'lsalar albatta gulduroq qatsaklar sabasasida marhamat. Assalomu alaykum. Ma'rifat qilsangiz, agar to'g'ri bo'lsin. Assalomu alaykum. Keling hojam, qo'shaloq bayramlar, 60 yoshlar, yubileylar, hamuchallar sizlarga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun xonadonimizda katta shodiyona, katta bayram bo'lmoqda. Bizlarni oilamiz ustuni, ham qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, padar zulfarimiz bugun 60 yoshlarda qarshi olmoqdalar. Muchallari, 5-chi muchallari bo'lmoqda. Albatta shu bilan bir qatorda otajonimiz yonlarida oilamizning farishtasi, sarishtasi, bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlarni allalar aytgan onajonimiz ham shu yerda bo'ladilar. Albatta ota-onamizga bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyursangiz. Nimagaki mana shu yoshga bizlarni kirgizaman deb ne orzulardan voz kechmadilar, ne mashaqqatlarni chekmadilar, qanchadan qancha qiyinchiliklarni bosib o'tdilar. Albatta ota-onamizga eng ajoyib sovg'alarni olib kelsangiz deganlar, aynan siz uchun farzandlaringiz nomidan ajoyib bo'lgan sovg'alar bo'l. Marhamat, bitta gulduroq qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Birgalikda qarsaklar bilan. Marhamat, aynan siz uchun bir-biridan mehribon farzandlar nomidan ajoyib bo'lgan guldastalar, albatta gulduroq qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Marhamat. Ajoyib xursandchiliklar, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar qolib bo'lsin. Albatta qalbi hamas emas, aynan siz uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz, birinchi galda o'g'lingiz Karim akamlar, keliningiz Zuhra opamlar nomlaridan, qizlaringiz Manzura opamlar olislardan, shu yerdan Mahfiza opamlar, Shahzoda opamlar nomlaridan, barcha navirlar, kuyovlaringiz Ilhom akamlar nomlaridan, aynan siz uchun ajoyib bo'lgan parfumeriya to'plamlar, albatta gulduroq qarsaklar bilan birgalikda. Bugungi barcha sovg'alar faqatgina sizlarni kayfiyatingizni ko'tarish uchun, ko'nglingizni ko'tarish uchun. Nimagaki kechaman Karim akamlar, opamlar bilan gaplashsam, ertaga man nima deb qo'yay ayajoningizga, dardajoningizga nima so'zlar bilan tabriklab qo'yay desam, birinchi galda kattadan katta rahmatlarimizni aytib qo'ysangiz, avvalambor yorug' dunyoni ko'rsatganlari uchun, tanitganlari uchun, voyaga yetkazganlari uchun, bergan ta'lim tarbiyalari uchun, biz uchun eng yoshlik navqiron umrlarini bag'ishlayotganlari uchun, hamma-hammasi uchun ota-onamizga mingdan ming rahmat. Boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilishga tayyormiz. Qo'rqmadikki, ota-onam uzoq umr ko'rsinlar, hayotda dard ko'rmasinlar, yetar shuncha dard qayg'uni ko'rganlari. Endi kasal bo'lmasinlar. Endi uyimiz tirida ota-onam faqatgina savlat to'kib tursalar, bizlarga duo qilib bo'lsalar, shuni o'zi biz uchun katta baxt, eng oliy g'oyib bo'lishlar. Albatta ota-onamga, ota-onamizlarga birga tashrif buyursangiz, bizlarni oilamiz ustuni, bizlarni jannat makonimizga shunday bo'lsa, to'rtta kompleks sovg'alar bor. Shuni albatta o'qib beradigan, agar mana shuni o'qib beradigan
Rahmat.
Albatta endi shunday chiroyli bayram oldidanlarni davom ettiramiz. Agar mayli desangiz, qachon bo'lmasangiz, yaxshi taronaga navbat beraylik. Yuragidan o'tiborlarni barcha-barchani davom markaziga chorlab qolamiz. Marhamat, yerdagi navbat chiroyli boshqa shular bilan qatorda chiroyli raqslarga beramiz. Birgalikda marhamat. Yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, qo'shilov bayramlar muborak bo'lsin. Har kuniga shunaqa xursandchilik, shunaqa shodiyonalar bo'laversin. Albatta endi shunday chiroyli bayramona odamlarda davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Esterlik uchun rasmlarga tushib olaylik. Ham esterlikka qoladi, qolaversa tarix zarbaraxlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosi esa albatta barchani birgalikda taklif etamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.